Assalomu alaykum. Yana bir bor kech bitta video qilib ketaymi? Hozir karlik yaponchamiz ochyapti. Shu orada bitta ma'lumot berib ketay. Ko'pchilik qizg'angan, ko'pchilik bilmasin degan ma'lumot aytib o'tib ketay. Bu karlik yaponchamiz. Men karlik yaponlarga uncha mutaxassis emasman, ochish bo'yicha. Xo'p, mana bu tagida 2-3 xil karlikchani tuxumidan bostirganmizda. Mana bu o'zi bantamcha. Shu o'zini bolasi. Mana buni. O'zini bolasi bu. Mana bu koreysk troyka. Kaptarga o'xshaydi, oyog'ida uzun pati bor. Mana shuni bolasini men bu yilgi hisobdan endi ochiryapman. 4 uyga bostirib, tuxumlari umuman urug'lanmagan chiqdi. Urug'lanmadi. Ochirilmayotgandim. Buni ba'zi bir yillab o'sha troyka boqadigan, shu yaponlarga tushunadigan mutaxassislarga savol berdim, aniq javob aytmadi. Shu orada endi buni men inshaalloh anasini topdim, sababini nima uchun ochmayotganligini va buni sizlarga aytib o'tib ketaman. Foydasi tegsin, shu bir rahmat, erta bir kun istab rahmat aytsa xursand bo'lamiz. Xo'p, 4 uyga bostirib bironta ochmadi. Bir xillardan so'radim, xo'rozini almashtir dedi, yoki bo'lmasa dedi xo'roz yoshlik qilyapti dedi, boshqa qashqa. Men shu kallamga bir fikr keldiki, u karlik troykalarda panjasida pati bo'ladi. Katta pat bo'ladi. Yurganda ham o'ziga shu noqulay bo'ladi, harakati ma'lum bir miqdorda cheklaydi. Shu o'zi bir xiyolimga kelgan payti shu oyog'idagi pat xalaqit beryapti, shu tovuq bosishga yaxshi bosolmayapti, urug'lantirilmayapti deb bir xiyolimga keluvdi-yu, lekin shu oyog'idagi patchasini kessam bir xunuk ko'rinib qoladi deb keskim kelmay yurdi. Noiloj endi shuni bir 20 kun, 25 kun oldin oyoqlarini patini kesib tovuqqa qo'shdim. Xudoga shukr, tuxumlarimiz urug'lanyapti endi. Shu ma'lumotni hozir men jahl ustida aytib o'tib ketyapman, bilsin. Shu koreysk troyka boqadigan aka-ukalarimizga tashlab qo'yingizlar. 70-80% meni muammo shunda deb o'ylayapman men o'zim. Balki boshqa narsa, lekin shu o'tgan ham bir shunaqa sabab bo'luvdi. U xo'rozchamda ham shu kech bo'lganda kesib, mana shunday jo'ja olgandim, lekin ishtaligim sabab jo'jalarga shu inasi yaxshi qaramay o'ldirib qo'yadi. 2 yildan beri shu patini, oyog'idagi patini kesganimdan keyin tuxumlarimiz yaxshi urug'lanyapti. Boshqa karliklarda u muammoni bilmadim. Buni bantam, choynik, ularda urug'lanishi yaxshi. Shu muammo koreysk troykada bo'layotdi. Shu oyoqdan patlarni kesib qo'yganimizdan keyin jo'jalarimiz mana tuxumlarda ichida jo'ja rivojlanib, bugun bitta ochibdi. Bitta ochsa ham xursandmiz. Bu degani deyarli sababini topdik. Endi ochirib olaveramiz qachon bo'lsa. Xo'rozchani almashtirishga ko'zim qiymadi. Endi o'zimga yoqqan xo'rozcha edi. Shu o'zidan men shuni zotib jo'ja chiqarmoqchi edim. Xudo xolasa bugun bitta chiqdi. Lekin yana bir sababi bor ekan. Men hali buni so'raganim bilan endi aytadimi, yo'qmi shu troykalar bilan shug'ullangan. Bular juda kasalga yo'qa bo'lgan jo'jachalar. O'lim ko'p bo'lar yosh payt shu voyaga yetib olguncha. O'tgan yil ham shu aytgandek bir partiya jo'jacha o'lib qirilib ketdi. O'tgan yil ham ko'paytira olmadim. Endi bilmadim, agar bilganlar bo'lsa, nima qilish kerak, qanday saqlash kerak, shularni bir aytib o'rsalaringiz xursand bo'lib qolaydik.